Saksiyon ettiğin savolga qaraymız. Bizge yadro reaktiyası berilgen. Uşbu yadro reaktiyada protaktini neutronlar sonu, qorg'oshin neutronlar sonudan 9 tagi ko'p bo'lsa, x ning qiymatini aniqlang. X bu protonning yonidagi koeffitsient. Qorg'oshin tarkibida barcha zarrachalarning 43.8% neutron. Ya'ni mana bu qorg'oshinni tarkibida barcha zarrachalarning 43.8% neutron ekan. Qorg'oshinni biz atom massasini bilmaymiz. O'zimizdan qanaqadir x mass a son olamiz. Ya'ni qorg'oshinning massasi a bu proton va neutron yig'indisiga teng. Tartib raqami 82. Demak, elektronlari 82 ga teng. Agar 82 ni qo'shadigan bo'lsak, bizda jami proton, neutron va elektronlar yig'indisi kelib chiqadi. Barcha zarrachalarning 43.8% neutron debdi. Demak, barcha zarrachalar 100% neutron topish uchun jami massadan protonni ayirishim kerak. Elektron 82 bo'lsa, proton ham 82 bo'ladi. Demak, massadan 82 ni ayirib yuboradigan bo'lsam, bu joyda kelib chiqadi 43.8% neutronlar. Demak, shu tenglamani ishlaydigan bo'lsak, A qorg'oshinni massasi kelib chiqadi. 100A minus 8200 teng 43.8A plus, buni menga ko'paytirishimiz kerak faqat. 3500 plus 3591.6. Bu tarafga plus, bu tarafga minus bo'lib o'tadi va bizda qoladi 100 dan 43.8 ni ayirsak 56.2A teng qo'shamiz 8200. 11791.6 A ni topadigan bo'lsak bo'lamiz 56.2 ga. A kelib chiqadi 210. Demak A 210 kelib chiqdi degani biz buni qorg'oshinni massasi deb olgandik. Demak, qorg'oshinning yuqorisi 210 ekan. Endi protaktinni biz massasini topsak bo'ladi, chunki neytronlar soni qorg'oshinnikidan 9 tagi ko'p. Qorg'oshin neytronni topsak bo'ladi. Massasidan protonni ayirib yuboramiz. 210 ni ayiradigan bo'lsak 82 ni qoladi 128. Neytronlar 128 bo'lsa, protaktinida 128 plus 9 bo'ladi, chunki 9 tagi ko'p. Qo'shadigan bo'lsak, buni 137. Demak, neutron 137, protonlar 91, qo'shsam massa kelib chiqadi. Demak, 137 ga qo'shaman 91 ni. 228 protaktinining massasi kelib chiqdi. Mana endi tenglamani ishlasak bo'ladi nazarimda. Demak, tepa pastni tenglab, tenglama tutsak bo'lar ekan. Bu taraf 228. Yuqori tarafi chunki y kare 0 0. 228 teng 210 qo'shilgan 4y qo'shilgan x, ya'ni x ni 1 ga ko'paytirdim. Endi pastini tenglashtiramiz. 91 plus y teng 82 plus 2y plus x. Mana shuni ishlasak ikkita tenglamani bizda x va y kelib chiqadi. Demak, adashmasam y 6 kelib chiqadi. 24 bo'lsa, yo'q. 18 bo'lsa, y 4 x 2 kelib chiqishi mumkin. Hozir qo'yib ko'raylik. Hisoblaylik tinchgina. 4 y plus x teng bu 18 bo'ladi. Pastdagisi esa 9. Y plus x teng 9. Ari yuborsak 3 y teng 9. Y teng 3. X teng 6. Demak, y 3, x 6 chiqar ekan. Mana bu 3 ga teng, bu 6 ga teng ekan. Bizdan x ni qiymatini so'ragan, x 6 bo'lganligi uchun d javobni belgilaymiz.